Dalmatin bo'lyapti. Ana shu yoqdimi? Ha, bo'ldi. Uka, molmi bu? Eshik. Просто tuyni qilib qo'yganmiz, molni birovni plyonкасini sotib yuborganmiz. Shuni olaylik, zo'r mol ekan. Ha, to'xtab tur, irrimi sal o'ziga kelib olsin, 10 ga olib beraman shuni, bo'ptimi? Ammo ikkita shashlik olib berasan. Yaxshimisiz, aka? Mol ola bilan molingiz nechi pul ekan? 26. Hozir 18 deding-ku. Ne so'rayapsiz? Menga qarang, uka, gapni eshit. Mol 5 ol. Ketib turavermay ayolni buzib. Ko'raylik, qonunda bolasi bormikan? Aka, bekor qildingiz, buqa edi-yu. Ha, buqa ekan, 5 ol, uka. Ya, endi olmayman. 5 ol. 17. Ya, aka, 18. Ber Aka, 17. o'ldirasiz degan. Bor baraka 17. Aka, 18. Bermaysanmi? Yo'q. Shapkam shu. Mankini 17 ber. Aka, 18. 17 ber. Aka, o'ldirasiz. 17. Qo'lim! 17. 18. Ber baraka. Qo'lim! Zo'r. Ha, aytdimki, men senga 17 ga olib beraman. Akam qo'li qolib ketdi-da faqat. Onangni. Qanaqa qilib ulayman endi? Chap qo'lni baraka qilaverman.